Samarqand viloyati xaritasida yangi joy, umumiy maydoni 50 gektar bo'lgan yashil hudud paydo bo'ldi. Viloyat o'rmon xo'jaligida yetishtirilgan 125 ming tup pista ko'chati, 10 ming tup terak, yana shuncha tup ko'chatlari, umumiy hisobda 145 ming tup daraxtlar Nurobod tumanidagi Tog'adirlar bilan chegaradosh Pastarg'om tumanidagi Elbek mahallasida ekildi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida tayyorgarlik ishlari olib borildi. Hududda suvni uzluksiz ta'minlash maqsadida 7 suv qudug'i qazildi. Tomchilatib sug'orish tizimi tashkil etiladi. Bunda asosiy suv ta'minoti manbaidan 3 ta tashkillashtirilgan suv havzasidan foydalaniladi. Ekilgan ko'chatlarni sug'orish uchun zamonaviy tomchilatib sug'orish tizimlari o'rnatilmoqda. Sherdi shunday bir obod joy qilaykki, butun respublikada nomi chiqsin degan maqsadda obodonlashtirayapmiz. Pista shunday bir narsaki, 2 yil, 3 yil ichida hosilga kiradi, meva beradi. Alloh aytganki, har bir nihol ekilsa, undan agar yuku jondorlar foydalansa, uni savobi ekkanlar, sug'organlar, ya'ni butun sherda qatnashgan hasharchilarga savobi tiyadi degan bor. Bundan tashqari fermerlar uchun bir qator amaliy seminarlar o'tkazildi. Unda daraxt ko'chatlarini to'g'ri ekish, parvarishlash, ularni sog'lom o'stirish bo'yicha ma'lumotlar berildi. Bu maydonlarda pistani yetishtirish uchun biz 30 nafar agronom xodimlarni ajratganmiz, 2 ta ilmiy tadqiqot institutidan. Bu xodimlar hammasi bobolar maktabida o'qitilgan, aynan shu pistani ekish bo'yicha ilmiy tajribaga ega. Aynan bizlar mana shu hududni tanlagan sababi pistaga bu tog' oldi lalmikor joylar, toshloq, qumloq joylar aynan pista uchun mos keladigan joy bo'lgani uchun shunga pistani tanladik. Bir marta, ikki marta suv ichgandan keyin bunga keyin suv kerak bo'lmaydi. O'zi bahordagi yomg'ir bilan havoni namgarchiligi bilan bu ko'karib, keyinchalik bunga payvanddan keyin suv kerak emas. Keng ko'lamli ekologik aksiyada Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdimov ishtirok etib, bu joy tasodifan tanlanmaganini ta'kidladi. Ya'ni bu yerda Amir Temurning 12 bog'idan biri, Xonchorbog' bog'i joylashgan bo'lgan. Prezidentimizning tashabbusi bilan eng Pastarg'omning oxirgi qishlog'iga mana bog' qurayaptilar. Mana shu bog' abadiy katta bog' bo'lib ketib, xalqimizni rizqini ato etsin. Viloyat ekologiyasini yaxshilash maqsadida o'tkazilgan umumxalq hashariga Pastarg'om tumani aholisi o'z hissasini qo'shdi. Ekish ishlari 30 nafar agronomning nazorati ostida o'tkazildi.